Barchangizga salom, sizlar bilan UzBlue. Bugungi videomizda Bonamur hamda uning yangi yigiti haqida sizlar bilan ma'lumotni uzatamiz. Unda videoda boshladik. Bonamurning yangi topgan yigiti haqida ma'lumotlarni bilib oling. Ismi Shohrux, hozirda Istanbul shahrida o'qimoqda. 1999-yil Farg'ona shahrida tug'ilgan. Bonamur yaqinda Turkiyada borganda ushbu yigit bilan uchrashadi va o'sha yerda sevib qolishadi bir-birini. Ushbu videoda ko'rishingiz mumkin. Bonamur bilan video olgan hamda Bonamur quchoqlamoqchi bo'lgan yigit esa quchoqlamasdan o'zini asta tortgan. Bonamur Instagram sahifasida ushbu bolaga yaqinda turmushga chiqishi haqida e'lon qildi. Ushbu videodan ko'rishingiz mumkin, bunday munosabatlar jiddiy tus olganidi. Albatta nima ham deb qolamiz. Ushbu yoshlarga baxt, saodat tilab qolamiz. Hamda videomizni yakunlaymiz. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosing, yoqmagan bo'lsa dislike bosing. Hamda kanalimizga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.